Bugun Surxondaryo viloyati uy-joy kommunal xizmat ko'rsatish boshqarmasi tomonidan Milliy tiklanish demokratik partiyasi Surxondaryo viloyat kengashi ishtirokida O'zbekiston Respublikasining konstitutsiyasiga o'zgartirish va qo'shimchalar kiritish to'g'risidagi O'zbekiston Respublikasi konstitutsiyaviy qonun loyihasining muhokamasiga bag'ishlangan davra suhbati tashkil etildi. Unda uy-joy kommunal xizmat ko'rsatish boshqarmasining shahar va tuman bo'lim rahbar xodimlari video konferensiya aloqa orqali muhokamalarni kuzatib borishdi. Davra suhbatida qayd etildiki, O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisi Palatalar Kengashining qo'shimcha qarori bilan tuzilgan konstitutsiyaviy komissiyaga o'tgan bir oy mobaynida kelib tushgan 60 mingdan ortiq takliflar mamlakatimizda 2016-yildan boshlangan ochiqlik, oshkoralik siyosatning amaliy natijasi sifatida namoyon bo'ldi. Ilgari bu nafaqat organlarga, prokuratura, ichki ishlar yoki xavfsizlik xizmati, qolaversa boshqa davlat tashkilotlariga bir farzandi ishga qabul qilinishdan oldin farzandning avtobiografiyasini ko'tarayapti, otasi sudlangan desa, ishga qabul qilmaydi, to'g'rimi? Bu narsa bor haqiqat, yaqin minorli yillargacha bo'lib kelgan haqiqat. Ota onani nafsi uchun bola javobgar emas degan g'oyani mana muhtaram yurtboshimiz o'zlari ko'tardilar va mana shu moddaga juda katta o'zgarish kiritildi. Ya'ni yaqin qarindoshini qilmishi uchun bola javob bermaydi. Chunki hayot bu bir joyda to'xtab turgan narsa emas. Keyingi yillarda aholimiz o'rtasida kambag'allikni qisqartirish, ishsizlikni himoyalash, sifatli ta'lim, malakali tibbiy yordam, aholini ijtimoiy himoyalash bilan bir qatorda yashash uchun muhim bo'lgan ichimlik suvi, tabiiy gaz, elektr energiyasi, uy-joy bilan ta'minlash va boshqa ko'plab qulayliklar yaratish bo'yicha islohotlar natijadorligi konstitutsiyamizning birinchi moddasi. O'zbekiston suveren demokratik respublika. O'zbekiston suveren respublika huquqiy, ijtimoiy, dunyoviy demokratik davlat deb o'zgartirish taklifi kiritilayotgan yurt tumaz ravnaqi va farovonligiga xizmat qilishi shubhasiz. Dunyoning 60dan ortiq mamlakatlarida konstitutsiyalar yangilangan, 3dan ortiq moddalar o'zgartirishlar kiritilgan. Demak, zaman taraqqiyoti, davr taraqqiyoti rivojlanish borasida bizning O'zbekistonimiz konstitutsiyasida ham yangilik kerak bo'ldi, o'zgarish kerak bo'ldi. Sababi 6 yil oldingi holat bilan yoki o'sha 30 yil davrida qabul qilingan konstitutsiyamiz moddalari bilan davr taraqqiyoti, insonlarning dunyoqarashi va albatta bugun hayotimizda bo'layotgan o'zgarishlar, taraqqiyot bunga majbur. Sababi bugun dunyo hamjamiyatida O'zbekiston aql markazida o'zining reytingiga ega. O'sha inson hayoti, insonning farovon turmush tarzi uchun va yoshlarga qaratilayotgan e'tibor uchun. Qaysi mamlakatda temir daftar, ayollar daftari, yoshlar daftari bor? Yoki aytaylikki, bugun o'sha maktabgacha ta'limda bo'layotgan o'zgarishlar. Shuning uchun ham konstitutsiyamizning 128-dan moddasining 66-tasiga bugun o'zgartirishlar kiritilishi va yangi yana 6-ta moddaning kiritilishi nazarda tutilmoqda. Buning uchun esa 25-iyundan 5-iyulga qadar davom etadigan mana shu umumxalq muhokamasiga qo'yilgan loyiha joylarda targ'ibot tashviqot ishlari asosida amalga oshiriladi. Shu sababdan ham biz aytamizki, demak, konstitutsiyaning muallifi xalq. Shuning uchun ham bugun ommo uyg'ondi. Xalq o'z konstitutsiyasi uchun o'zining takliflarini, mulohazalarini bermoqda. Davra suhbati ishtirokchilari asosiy qonunimiz hisoblangan konstitutsiyaning yangi islohotlari mamlakatimizda fuqarolarning barcha sohalaridagi huquqiy va qonuniy manfaatlarini ta'minlashga hamda himoya qilishga qaratilgan to'g'ridan-to'g'ri ishlaydigan normalarga aylanishi va mamlakatimiz taraqqiyoti uchun muhim huquqiy asos bo'lishiga ishonch bildirdilar.